Bo'ldi. Mana shu molimizdan chiqdimi? Mana shu moldan chiqdi, xudo xohlasa. Hozir buni suvda ko'ramiz. Suvda Yaqinroq ko'rsatasiz. Bu akalar, chorvada shu narsaga ehtiyot bo'lish kerakki, yoz maydalangan o'tlar bilan deyapti. Shularda ora-chorada qo'shilib qoladi. Keyin mana bunaqangi ichki kunlarda asosan temirlar, simlar, shularga yopishtirib olasizlar. Ko'rsatamiz. Mana ketyapti bu yerda. Surushkada simlar. Surushga simlar, mayda simlar, eng xavfli bo'lgan simlar mana shu mayda simlar bo'ladi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Даже shurupgacha mol iste'mol Bu qilgan. menimcha shu drabilgan shurup. Shu O'ta o'sha kichkina bir qandaydir apparat shurup. Albatta. Sog'lig'ingizni ehtiyot qiling. Murojaat uchun telefonlar 90 140 99 58. Rahmat. Mana hozir aytib o'tgandik, bu mana kolpashog'i bor mixlar. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, bu yerda mayda mixlardan foydalanamiz. Shu mixlar Salafan qoqish. Salafan qoqishi. Mana yoz paytida olib tashlanganda e'tiborsiz qilinadi. Shuni oqibatida mana kelishgan.